mamlakatimiz <imleks> tarixi qadim tuprog'ida avliyolar u'nib o'sgan insonlari ma'rifat talab doimo yaxshilik ezgulik ulashib kelgan aslida yurtimizning har bir hududida buyuk allomalar yashab o'tgan bugungi kunda ularning ma'naviy merosi o'rganilib ilm fan rivojida muhim ahamiyat kasb etmoqda ana shunday hududlarimizdan biri azal asaldan ulug' allomalar aziz avliyolar qalb qomatli palvonlar yurti surxon vohasidir buyuk ipak yo'li chorrahasida joylashgan voha qadim qadimdan ilmu ma'rifat ma'naviyat va madaniyat beshigi asora atiqalar o'lmas ma'naviy merosga boy hudud hozirda surxondaryoda tarixiy shaxslar obidalar ziyorat ytgohlar bir so'z bilan aytganda o'zbek xalqining buyuk tarixini qayta tiklashga katta e'tibor qaratilmoqda masalan ana shunday shaxslardan biri viloyatning boysun tumanida o'n sakkizinchi asrda yashab o'tgan eshonu sudur nomi bilan mashhur bo'lgan bu shaxs ma'naviyat va ma'rifat peshvosi bo'lgan avvalambor shuni ta'kidlab o'tishimiz kerak bu joyning ahamiyatligi shundan iboratki bu yerda hozir qo'nib topgan o'sha eshoni sudur hazratlari aslia u kishini nomlari said tojiddinxon bo'lganlar bu kishi ajdod avlodini surishtiriladigan bo'lsa hazrati ali roziyaollohu anhuning 24. to'rtinchi avlodlari bo'ladilar bu kishilarning sajarasida birinchi navbatda turgan nimalari mana shu hazrati ali roziyallohu anhu u kishini o'g'illari o'g'illaridan keyin nabiralari bunday aytganda beshinchi avlodi shayx saz hazrati jafari sodiqqa borib taqalganlar mana yigirma to'rtinchi avlodlar bo'lganligi uchun ham demak o'sha paytda bu kishilarni avlodlari islomni targ'ibot qilish uchun misol o'zbekistonga kirib kelganlari ham bizni viloyatimizni nafaqat viloyatimizni bizni mamlakatimizni ham tarixida juda katta iz qoldirgan chunki islom bizni o'rta osiyoga termiz orqali kirib kelgan bu juda katta tarix lekin ming afsuslar bo'lsin bu tarixlarni juda ko'pchiligi shu paytgacha ochilmagan mana hmm. bugun sizlar guvohi bo'lib turibsizlar mana shunaqa tarixning bir mingdan bir qismini biz zarrachasini ochilish marosimi bo'lyapti bu yerda bu kishini hozir mana maqvarani ichkarilarida sajaralar keltirilgan sajaralarni ko'rishlaringiz mumkin o'shanda yigirma to'rtinchi avlodda tojiddin said tojiddin xonni tagiga eshonu sudur deb yozib qo'yilgan hmm. endi eshoni sudur boyam aytib o'tdik bu albatta amirlikning amali bunday olganda juda katta ulug' bir martaba chunki to'rtta beshta bekliklarning inom ixtiyori shu kishiga topshirilgan bo'lgan bu nafaqat bu islomiy ilm berish yoki tarbiya ta'lim tarbiya ma'rifat ma'naviyat и huquqiy hamda haq huquqlarning demak poymol bo'lmasligi xalqning g'amini yeyish va hokazo va hokazo shu xalq uchun qanaqadir foyda beradigan juda katta amal bo'lganlar bular bu kishini mana shu ko'rsatilgan joylar o'zlarining havlilari bo'lgan bir ming sakkiz yuz oltmish birinchi yil tug'ilganlar mana shu zaminda shu yerda shu yashaganlar mana shu bir ming to'qqiz yuz yigirma ikkinchi yil amir alimxon e, afg'onistonga o'tib e, ketganda eshonbovani ham o'zlari bilan olib ketganlar yigirma ikkinchi yilda borib afg'onistonda yashab yurib ko'rib bu yerda qanchalik bu kishi izzat hurmat qilgan bo'lsalar ham lekin vatan sog'inchi hmm. vatanga bo'lgan mehr muhabbat bu kishini qaytarib olib kelganlar bu yerga bu kishi o'zini ixtiyorlari bilan mayli nima bo'lsa bo'lar agar ochishsa ham shu o'zimni yurtimga borib meni demak suyaklarim bu o'zga yurtlarda qolib ketmasligi kerak meni o'sha yerga o'zim vatanimga borib demak o'sha yerda hokim o'sha yerda qolishi kerak degan maqsadda o'zlarini ixtiyor bilan qaytib kelganlar u yigirma ikkinchi yilda qaytib kelganlaridan keyin bir, bir, bir yarim ikki yil atrofida mana shu yerda yashaganlar va keyin kunlarni birida qashqadaryoga beliboyli degan qishloqqa o'zlari mehmondorchilikka borganda o'zlari aytgan ekanlarki bu kishiga ki, ayon bo'lgan ekanlar izimdan odam kelyapti deb mana o'shanda keyin inkib xodimlari borib beliboylidan qaytarib bo'ysunga olib kelganlar uch kun qamoqda ushlab turib to'rtinchi kun demak qatl qilinganlar bu e, kishi hozir endi mana bu kishi to'g'risida agar gapiradigan bo'lsak bu tarix juda bir buyuk narsada hozir e'tibor qiladigan bo'lsak mana shu ovli u kishini bog'lari bo'lgan juda katta joyshu hudud bog'lar bo'lgan ha bog'lari bo'lgan bu kishini aka ukalari bilan birga yashaganlar mana ikkinchi magbara boyam aytib o'tdik bu kishini ukalarini maqbalari hmm. eshon boboxonni nimalariga qo'yilgan u kishi ham xuddi shu kishi qatori yigirma to'rtinchi yilda qatl qilganlar shuning uchun bu kishi ham o'zi elga yurtga xalqqa juda katta xizmat qilgan odamlardan bo'lgan endi hozir e'tibor qilsalaringiz mana shu yerda m katta maqfaralar turibdi maqfararn ichida bu kishining sajaralari keltirilgan uh -huh. sajarani boshida Hazrat ali roziyallohu anhu turibdilar bu kishi 24 o'rinda bu kishilardan keyin yana 5 ta avlod qo'shilib hozir 29 avlod demak hozir mana shu yerda jo'raxon eshonboyni o'g'illari mana shu yerda nima qilib turibdilar endi to'g'risini aytish kerak endi o'sha paytda mutsabit tuzum paytida bizni e, ma'naviyati yuksak ilmli e, demak odamlarimizni qanaqadir bir yo'qotishga harakat bo'lganmi e, deyish ham mumkin bunday olganda e, yena bitta tomoni bu xalqni agar e, yakson qilib yo'q qilmoqchi bo'lsa uni ma'naviyatini yo'q qilish madaniy meroslarni qadriyatlarni urf odatlarni yo'q qilsa xalq o'z uz o'zidan yo'q bo'lib ketadi degan bir tushuncha ham bo'lganda u davrda shunday xuddi shunday chunki bu kishi nafaqat o'sha amaldor bo'lganlar bu kishi islomiy olim bo'lganlar shayxlik darajasiga yetgan inson bo'lganlar pirlik darajasiga yetgan inson bo'lganlar ijodiy guruhimiz bilan buyuk shaxs hayot yo'li xalq uchun ko'rsatgan oliyjanob ishlari bilan tanishdik dastlab uning qo'nim topgan mangu joyini ziyorat qildik shundan so'ng bu yerda amalga oshirilgan bunyodkorlik ishlari eshon sudur hayoti bilan qiziqdik uning avlodlari mahalliy aholi bilan muloqot qildik albatta agar inson hayot davomida xalq manfaati yo'lida jon fido qilsa uni hech qachon kelajak avlod unutmasligi kunday ravshan shu ma'noda ishon sudur bobo ham tarixda ana shunday xalqning mehriga tushgan ajdodlarimizdan biri olim taniqli din peshvosi bo'lgan u adolatparvar karomatli ulug' inson sifatida el yurtga tanilgan yoshlarga ilm ma'rifat ulashgan biroq o'tgan asrning yigirmanchi yillari o'rtalarida mustabid tuzum qurboni bo'lgan xalq dushmani sifatida otib tashlangan mustaqilligimiz uchun kurashgan xalqimizning qadr qimmati qadriyatlarimiz uchun kurashgan eshonu sudur mana shu joyda otilgan endi qarangki mana o'sha oradan 100 yilga yaqin vaqt o'tib mana bu yerda eshonu sudur hazratlariga bir ajoyib bir maqbara tiklandi mana men ko'ryapman boysun xalqi boysun odamlari surxondaryodan juda ko'p joylaridan mana bu yerga odamlar yig'ilib kelyapti to'planib kelyapti termiziylar nomi bilan qancha aziz avliyolar o'tganini butun dunyo biladi mana shu tuproqdan o'tgan bular hadis ilmida tasavvuf ilmida o'tgan juda katta maashu hakim termiziy imom termiziylar <laughs> va boshqa termiziylarimiz ilm sohasida o'tgan bularni masalan yana eshonu sudur hazratlari ham xuddi shunday o'sha juda katta xalqqa xizmat qilgan el yurtni katta xizmatini qilgan eng muhimi o'sha og'ir yillarda o'tgan asrning yigirmanchi yillarida eng murakkab yillarda xalqning boshiga juda katta tashvishlar yog'ilib turgan bir paytda kulfatlar yog'ilib turgan paytda o'sha mustaqillik orzusi bilan yongan mustaqillik orzusi bilan harakat qilgan va shu yo'lda qurbon bo'lgan odamlarni biri bir narsaga haligi bo'lishi kerak xalqni xotirasi bu boshqa xotira ma'lum bir yillar ma'lum bir davrlar taqiqlar bo'lar boshqa bo'lar lekin baribir xalq o'ziga o'zini aziz insonlarini hech qachon xotirasidan chiqarib tashlamaydi mana bugungi ishon sudur hazratlariga o'rnatilgan mana shu yodgorlik misolida ham buni ko'rib turibmiz mana o'sha odamlarimiz keksalarimiz yoshlarimiz u kishini hurmatlariga mana bu yerga yig'ilib kelishining o'zida biz ko'ryapmizki bu xalq o'zining qalbida har qanday o'sha suronli yillarda ham og'ir yillarda ham o'zining aziz insonlarini saqlab kelgan surxondaryo viloyatini boysun tumanida bo'layotgan bu ishni biz chin yurakdan tabriklaymiz bilasizmi haqiqiy ma'noda qadriyatlarimiz bayrami bu ezgulikning bayrami eshona sudir tug'ilib o'sgan gazza qishlog'ida uning nomini qayta tiklash hayot yo'lini yoshlarga ibrat sifatida ko'rsatish qolaversa aholining mehr muhabbati ramzi sifatida qadamjavob bunyod etildi ochilish marosimida respublikamizdagi vazirlik va tashkilotlar surxon elida tug'ilib o'sgan adabiyotshunos -e olim va shoirlar madaniyat xodimlari ishtirok etdi so'zga chiqqanlar eshonu sudurning hayoti va bosib o'tgan mashaqqatli yo'li xalq manfaati yo'lida ko'rsatgan jasorati xususida ma'lumotlar berdi Ta'kidlangandek, u 1861 yilda boysun tumani gazza qishlog'ida tug'ilgan. boshlang'ich ilmini o'z otalaridan olgan 1875-1878-yillarda buxorodagi mir arab madrasasida ta'lim oladi Iymon e'tiqodli yurtning tinchligi va osoyishtaligini hamma narsadan ustun qo'yadi. eshoni said tojiddinxon o'zining zakovati va ilmga chanqoqligi bilan talabalar orasida ham obro' orttirib yuksak e'tibor va iqtidori bois ularning hurmat va izzati mehrini qozonishga erishadi biz bugun boysunda tarixni tantanasi adolatni tantanasini ko'ryapmiz oqibatni tantanasini ko'ryapmiz mana shu yurtda tug'ilib o'sib o'n yetti yil shu yerda yurib biz mana shu ulug' tuproqdoshimizni otlarini ham bilmaganmiz ming shukur bu adolatni boya aytdim bu qirq yilda ham baribir chiqar ekan ayniqsa buyuk odamlar nomini o'chirib bo'lmas ekan mana xabarlaring bo'lsa kerak yaqinda o'zbekiston oliy sudini juda katta bir qarori e'lon qilindi unda yuzga yaqin bizni mujohidlarimiz vatan millat yo'lida qurbon bo'lgan shahid bo'lgan odamlar nomi oqlandi bu tarixiy kunda biz eshon bobomizni ham mana yo'qlab eslab u kishini ziyorat qilib turibmiz maqbaraning qurilishida sho'rsoy mahallasining yetti yoshidan yetmish yoshigacha bo'lgan insonlar jonbozlik ko'rsatdi tuman hokimligi o'n sotix yer maydoni ajratib o'tgan vaqt mobaynida bu yerda keng qamrovli ishlar bajarildi natijada majmua yaxlit me'moriy ko'rinishga aylandi maqbara boysunning pirviqor tog'lari bilan uyg'unlashib ketgan maqbara ichiga kirishingiz bilan e sudur avlodlari shajarasi yozilgan peshtoqqa ko'zingiz tushadi undan har bir tashrif buyuruvchilar ma'rifatparvar insonning kelib chiqishi ota bobolari haqida ma'lumotga ega bo'lishi mumkin albatta bu xabar har bir ilmu ma'rifat ixlosmandlari uchun chin ma'noda quvonarli hol bo'ldi qolaversa ulug' allomaga bo'lgan hurmat uning shaxsiga bo'lgan e'tiborning yorqin ifodasidir aziz avliyolar yurti bo'lgan boysun tumanimizda shohidi alo bo'lgan ikkita eshon bobomizning maqbiralarining ochilish marosimida turibmiz eshon bobomizga ixlos qilganlar juda ko'p mana har haftaning chorshanba kunlari kelib ziyorat qilishadi bir xil vaqtlar bo'ldiku ziyoratga kelishdan qo'rqar edik taqiqlab qo'ygan vaqtlar bo'ldi shunday zamonlar keldi mana yer yuziga yorug'lik bitti. hurmatli prezidentimiz mana shu ziyoratlarni obod qilishda o'zlarining farmonlarini chiqardi ana shundan ruhlangan holda eshon bobomizni tashabbuslari bilan mana shunday maqbaralar qurildi bundan biz oqsoqollar xalqimiz minnatdor eshoni sudur eshon bobomiz xalqni tinchligi uchun dinimizni rivojlantirishi uchun xalqimizga xizmat qilgan eng olim eshonlarimizdan bo'ladi shuning uchun ham mana shu qatag'on yillarda eshon bobomizni unutganmiz eshon bobomizga ziyorat kelishdan qo'rqqanmiz xalqni okay. qadriyati o'z holiga qaytdi mana dinimiz o'z yo'liga tushdi shuning uchun biz xalq minnatdormiz qadamjonning ochilish marosimida so'zga chiqqan inson borki faxr iftixor tuyg'ularini yashirmasdan dil so'zlarini aytdi majmua tom ma'noda go'zal va obod maskanga aylanganidan sevinib duoga qo'oshdi shoiru yozuvchilar eshon sudur haqida hikoyalarni bolalik yillarida keksalardan eshitganligini aytib berdi uning qahramonliklari jasur va tantaligi barchada hayrat va havas uyg'otdi ta'kidlanganidek eshoni sudur el orasida to'g'ri so'zli xalqning osoyishtaligi tinch totuvligi yo'lida qayg'urishi yoshlarga ilm ma'rifat tarqatishi ommani yaxshi ishlarga targ'ib qilish kabi faoliyati orqali el orasida yuksak obro' qozondi tadbirda eshoni sudur boboning qahramonligi og'izdan og'izga ko'chib barcha o'z bilganlarini so'zlab berdi u bilan bog'liq eng qiziqarli voqealar tadbir ishtirokchilarida o'zgacha taassurot uyg'otgani rost barpo qilingan maqbarada ziyoratga kelib ketuvchilar uchun qulay sharoitlar yaratilgan uning hududida mevali va manzarali daraxt ko'chatlari ekildi tashlandi holatga kelib qolgan eshon tojiddinxon ibn said muxtorxon qabri va uning atrofida bir yil mobaynida mahalliy aholi tomonidan hashar qilinib obod maskanga aylantirildi e yangicha sayqal topdi avvallari hudud atrofi tashlandiq holatda bo'lgan mahalliy aholining e'tirof etishicha qabr o't bosib atrofi chakalakzor bo'lgan prezidentimiz sayi harakati bilan so'nggi yillarda ishonu sudurdek ulug' insonlarning nomi tiklanib abadiylashtirilmoqda bu yerga nafaqat mahalliy aholi balki qo'shni tuman va viloyatlardan ham keluvchilar ko'p har kuni yuzlab ziyoratchilar eshonu sudur haqqiga qur'on tilovat qilib ketishadi bunday ziyoratgohlar boysinda ko'plab topiladi bugungi kunda ushbu ziyoratgohlar obod qilinayotganligi ziyorat turizmini rivojlantirishga ijobiy ta'sir ko'rsatmoqda masalan tuman markazidan o'n chaqirim olisda joylashgan dashtig'oz mahallasidagi qilichbobo eshon to'ra ziyoratgohi ana shunday obod bo'layotgan maskanlardan biri bu ulug' shaxs ham eshonov sudurning avlodlaridan biri o'tgan yili bu yerda aholi tashabbusi bilan katta hajmda bunyodkorlik ishlari amalga oshirildi fayzsiz yotgan yerlarga manzarali daraxt ko'chatlari ekilib atroflari chiqindilardan tozalandi ziyoratga keluvchi insonlar uchun maxsus o'rindiqlar hamda tungi yoritish chiroqlari o'rnatildi yilning to'rt faslida ham qulay bo'lish uchun barcha shart sharoitlar yaratilgan atrofdagi yo'laklar ta'mirlanib avtomobil to'xtash joylari barpo qilingan qabriston devori rekonstruksiya qilinib hududi yanada obodonlashtirilmoqda bu esa hududda ziyorat turizmini rivojlantirish uchun keng imkoniyatlarni yaratadi avvalo mana shu ziyoratga kelganlarida mana ziyorat qabul bo'lgan bo'lsa mana shu ajdodlarimiz qo'nim topgan joyda turibmiz bugun bir shunday bir biz baxtli bir hur mamlakatda yashayapmiz hamma narsa erkin mana ziyoratlarga kelib ziyorat qilib ketishimiz mana ajdodlarimiz qo'nim topgan joyini biz hozir ziyorat qilib chiqib hammamizni bahri dilimiz ochilib bir quvonch bilan uyimizga qaytmoqdamiz bu ziyorat qilayotgan inson mana shu boysun xalqining ulug' allomalari aziz avliyosi aziz avliyolari bu bizning eshonbobolarimiz qo'nim topgan joy bu undan hmm. keyin mana bizning bobolarimiz momolarimiz onalarimiz umuman shu avlodimiz qo'nim top bitta mahallani avlodi qo'nim topgan joy hisoblanadi mana shu joy şey. mana biz hozir keldik albatta besh daqiqa bo'ldi lekin ziyorat danodamlarni qadami uzilmas ekanda xuddi shunday mana chunki <laughs> bu hammasi bu erkinlikning mamlakatning hurligi bu prezidentimizga avvalo rahmat mana shunday bizga yo'l ochib berganligi uchun vaqti zamonida biz mana shu ziyoratni hatto darvozasidan qarashsa bir yurak bir xafr qilib ketadi qo'rqaredik mana bugun shunday bir davlatimizni rahbari bizga shunday bir yo'l ochib berdiki hammamiz bir baxtiyor bir emin erkin bir xursandchilik bilan kelib ziyorat qilib ketyapmiz kimlar bilan keldigiz mana ziyorat oilamiz bilan hammamiz mana bu yerda begona kishi yo'q mana ukalarim mana kelin mana tog'alar hammasi og'ayinda begona kishi yo'q hammamiz shu xursandmiz bu inson mana shu yerda turgan odamlarni qilichbek bobomiz bo'lgan qilichbek bobomizning shu yerda bog'lari bo'lgan mana shu eshoni to'ra eshon bobomizni mana shu yerga olib kelib qo'yganlar shuning uchun qilichbek bobo eshoni to'ra ziyoratgohi deb ataladi bu yerda shunday ulug' insonlar yotibdi mana shu insonlarni ziyorat qilish uchun bundan besh yil oldin bu ziyorat bunday bir tashlandiq holatda edi qorab edi mana besh yilning ichida mana quruvchilarimiz bor tadbirkorlarimiz bor shularning evaziga ziyoratni obod qildik mana yaqindagina ikki yuzta archa ekdik mana nar yoqdan o'n metrdan suv chiqarib ikki yuz metrga suv olib keldik bizning maqsadimiz mana shu ziyoratni obod qilish oilamiz bilan har yili nevaralarimiz bilan shu yerda yotgan otalarnionalarni peshonlarimiz ularimiz qadimjohlarni ziyorat qilishga ota onalarimizni ziyorat qilishga kelamiz nevaralarimizga shularning avlod ajdodlarining kim bo'lganini qadriyatlarimizni tushuntirib boramiz bu yerdagi shart sharoitlarga davlatimizni siyosati shunchalik yaxshilanganiga hamma narsa borligiga juda xursandmiz mana hozir nevarangizda bular mana shu shunday ziyoratgohlardan xulosa oladi o'ziga to'g'rimi kimning farzandi ekanligini anglab oladi bu ertangi kunda bular ham ota bobolarining joylarini o'zlari tanib kelib ziyorat qilib ularni ruhiga yaxshi tilovatlar o'qib bobolarini o'zlari ham voyaga yetgandan keyin o'zlari ham ziyorat qilib kelaveradi bu ziyoratgohlar nafaqat surxon vohasi balki butun islom olami uchun ham alohida ahamiyatga ega tabarruk maskan hisoblanadi bularning barchasi mamlakatimizda buyuk ajdodlar xotirasiga ko'rsatilayotgan ehtirom qadimiy qadamjonlarni obod etish ziyorat turizmini rivojlantirishga qaratilgan yuksak e'tirof namunasidir muxtasar qilib aytganda bugungi kunda viloyatda madaniy meros obyektlarini muhofaza qilish ta'mirlash ular joylashgan hudud zamonaviy infratuzilmani yaratishga alohida e'tibor qaratilmoqda bu esa tarixiy obidalarni asrab avaylash kelajak avlodga asl holida yetkazish hamda viloyatning turistik salohiyatini oshirish imkonini bermoqda